Assalamu alaikum. Odil efendim, hoş geldiniz. No, hoş hafa haval demoqchi, hafa emas. Haval en hal artisti Şerif Cüreyf olanı öttüler. 77 yaşkalı. 1947 yıl doğulgan ya. Andijon viloyatida tug'ilganlar. Tug'ilib, o'shadan ko'tarilib ketganlar, mashhur bo'lib. 12 aprelda talab to'planganlar, talab tug'ilganlar 12 aprelda. Sanasi. O'zini tutilib qolamiz. Endi jurnalist emasman, blogger emasman. Gapni ustamasman, zato video olib gapirishim mumkin, gapiraman. Shuni e'tibor qilmaslar, sal optim yo'q uchun, shu uchun shunaqa anaqa bo'libdi, kelishmovchilik bo'libdi, bemay qolaman, короче. Aytgancha. Şerif Cüreyf haqida ma'lumotga bermoqchi edim. 2002 yilda u kishi Buxoro viloyati Vobkent tumani yoshlar o'yingohiga kelib konsert berdilar. U kishi judayam konsert berdilar, judayam odam ko'p keldi, judayam odam to'lib ketgandi, oshib ketgandi. Avval o'sha vaqt 2000-yilda bizani o'yingohimiz, o'sha Vobkentdagi o'yingohimiz eskida o'sha vaqtlar unaqasi nima deysan sizlar, zdaniya eskiroqda, hozir talabda javob beradi qilib remontdan chiqarib hammasida konkretni talabda javob beradi keltirilgan o'sha hozirgi voqea, hozirgi vaziyat voqea deyman, o'zi javob beradi talabga. 2000-yillar haqida gapirsam, men u kishini tanimasdim o'sha vaqtlar. Yoshdim, nima bo'libdi, nima qilyapti bilmasdim o'sha vaqtlar. Aqlim sal oladi bo'lgan o'sha vaqt. O'zi deta o'zaman sizdan. 9 yoshlarim atroflari, 9 yosh, 10 yosh atroflarim bor. O'sha vaqtlar necha yil o'tibdi odam, shuncha o'tib olamni o'tdilar bo'lgan. 2023 yil 2023 yil sentabr manimcha tislar 4 adashmasam 4-chi tislar aytgancha bo'lgan, 1-chilar 4. Bu videoni zaps qilaman 9-dan 6-tada 6 daqiqa o'tganda zaps qilaman bu zapsni. Buni qachon ko'rasizlar bilmadim-ku. Shu eshitib turib video qilaman, qilmaman deb o'ylandimu, esdalikka qoladi deb shu kishini xotirlash uchun shu videoni zaps qilaman. Bu yomon ma'noda emas bu. Yomon tomonlar emas bu. Просто esdalikka video olaman. Vobkent shahrida kelsak o'sha vaqtlar odam tiqilib ketganda, tiqilib, men aytdim nima bo'libdi desam, kirdim bari, qarasam Sherif Cüreyf qo'shiq aytibdilar.
gul beram degan qo'shiqni o'sha vaqt qirgan vaqtim gul beram degan qo'shiqni aytib o'tdilar. Xudo rahmatin joy jannatga bo'lsin. Oilalar nomlardan oilalarda tayyorlamni qabul qilasizlar. Endi imina mana kuzatmasalar kerak, ko'rmasalar kerak. Sharaf joylarni yetkazlar. Ən bonç bitdik tavdan köp qala bəlkə şam trendə çıxmasa əgər bu video çıxmazam dərzi çünki məşhur olışa hərəkət qılaman şu video çıxıraman məşhur olmadım deyək trendə çıxmadım kəvəçü çıxamız nəsib olsa bəlkə bakın gəlin məşhur olutamız yol izləyib getəmiz əkincə sizlər qanaqa muammolaringiz bo'lsa, masalan, sizda yordam kerak bo'lsa, yo qanaqadir muammolaringiz bo'lsa, olib chiqishingiz mumkin, marhamat murojaat qiling. Faqat siyosatdan tashqari, siyosatga aralashmayman. Uzr so'rab qo'yaman. Siyosatga to'g'risi qiziqmaydi. Qiziqishga xohlamayman chunki kiraman siyosat nima deysam sizlarga o'z ishingizni qiling tamom siyosatga aralashmang короче sizda anaqa qilib qo'yaman siyosat o'z yo'lida ishki muammo o'z yo'lida bozor o'zini yo'lida magazinchilar o'zini yo'liga marhamat murojaat qiling qanaqadir yordam ko'rsa yo video chiqarmoqchi bo'lsangiz yo video bonda yordam so'ramoqchi bo'lsangiz marhamat murojaat qiling qanaqa masalada yordam berishim mumkin aloqaga chiqaman aytgancha sharofga kelsak ko'p kishi ko'rganda o'sha vaqt ko'p kishi judayam ko'p kishi bu yerda mingdan ko'p deb mingdan ortiq ko'p odam 2000-2000 odam o'sha o'tgan tumanida konsert bergan vaqtlari 77 yoshga kirdilar bugun shu yil olamni o'tdilar joy jannatda bo'lsinlar juda yaxshi insonda o'tishi juda yaxshi insonda aytgancha esimdan chiqdi o'tgan tumanida Buxoro viloyati o'tgan tumanida Osiyo televideniyasi bo'ldi Okey, vaqtni aloqa tomonidan izlaymizdan. Selektor bo'lib o'tadi o'tkinni. O'tkin tumanida o'tkin vaqt aloqa selektor tomonidan aloqa joylashgan ikkinchi etajda Osiyo televideniyasi bo'ldi o'sha vaqtlar. Yoshligimni faqat o'sha chiqni qo'shiqlarni qo'yasizlar ettilardan turib. Ettilar Osiyo faqat 2 soat 3 soat ettilab efirga chiqishlar chiqadi agar o'zman kun optimlilikni kuzatib o'tiran bo'lsa man qatoraman yo mana katta yosh odamlarni ko'rib o'tiran bo'lsa marhamat tasdiqlashingiz mumkin agar Osiyo televideniyasi ko'rgan bo'lsangiz bor deyish Osiyo televideniyasi ikkita Osiyo bo'ldi bittasi Buxoro islohot ular amak bachadi Buxoro Osiyo o'tkinniki Osiyo televideniyasi amak bachadi nachaliklari shuni bilasdim but Osiyo o'sha ertalab bilasdi 2 soat efirga chiqishlari but kechqurun soat 6danmi to 12gacha efirga chiqib konsert kino qo'yib berasizlar tug'ilgan kunlarni yakkama qilasizlar faqat o'sha chiqni qo'shiqni qo'yasizlar bat o'shandan tanirganman o'pin tumanida sharof jo'rayev qo'shiqqa qo'shiq konsert bergan vaqtlarda o'sha chiqni o'sha tanirganman tanib qolganman o'shandan beri man sharof jo'rayevni qo'shig'ini eshitib kelaman o'rganganman yoshlar tushunmasa ham yoshi masalan 30, 25, 40 yosh qilgan odamlar
yana yosh misol uchun o'sha chinni qo'shig'ini eshitsa talab kuchayadi, chunki o'zimdan boshimdan o'tgan shuni esa o'zimdan chiqib sizlarga aytib beraman shu narsani. Xo'sh, video 10 minut 15 sekund o'tibdi. Uzun shu sheralar joylar haqida ma'lumot berib o'tdim. Qayda konsept berganini bilmadim. Man shu o'zimni tumanimdan kelib chiqqanida kelganlar konsept berganlar shu haqida ma'lumot berib o'taman. Agar kim 2000-yil, 2002-yilda kelsa, marhamat kommentariya yozsin. Ha, kelganlar deb tasdiqini topadi. E'tiborlash uchun rahmat. Bugungi videomizni yakunlayman. Qanaqada yordam qilar bo'lsam, marhamat murojaat qiling. Qaytarib o'taman, men bloger emasman, jurnalistman emasman, oddiy fuqaroman. Ma'lumot uchun telefonlarimizni kommentariyada yo napisanada qoladi yo videoni tagiga qoladi qoldirib qo'yaman. Marhamat bog'laning, aloqaga chiqing, sayozga chiqing. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, Odil FM'da birga qoling. Omon bo'lasizlar, keyingi videomizni kutib qolinglar. Sog' bo'lasizlar.